Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli futbol ishqibozlari. Yana video tayyorlayapmiz. Bu video mavsumning negativ tomonlari, o'tib bo'lgan 2021 hamda 2022-yilgi mavsumning qora hududini hikoya qilmoqchimiz. Avvalambor sizlarga minnatdorchilik izhor etmoqchiman, chunki like'lar bilan, tomoshalar bilan va izohlar bilan bizga yordam berayotganingiz uchun. Oldingi videoda 54 daqiqa davom etgan videoda sabringizga qoyil. Men so'ragan edim. Mana shu negativ tomonlarini bayon etaymi, hikoya qilaymi yoki yo'qmi degan savolimga asosan ha degan javob bo'lgan. Ya'ni birorta izohni o'qimadim. To'g'ri tanqidiy izohlar bor, noto'g'ri fikr bildirgansiz degan e'tirozlar bor. Bu endi doimo bo'ladi. Lekin buni tayyorlamang, bizga kerak emas degan odam chiqmabdi. Bundan xursandmiz. Qaytanga qani, o'sha negativ tomonlarini ham ko'raylikchi deganlar bisyor ekan. 2021-2022-yilgi mavsumning negativ tomonlarini tahlil qilamiz. Tahlil qilishimizdan oldin reklamamiz bor. Bizni mana shu videolarimizni tayyorlashimizga ko'mak berayotgan Mumtoz choylari. Mumtoz choylaridan ichib turing. Ajoyib bir kayfiyat taqdim etadi. O'zim rostdan ko'p ichaman va ichish asnosida o'z ko'k choyni oldinlari unchalik xush ko'rmasdim, lekin oxirgi payt endi tanishlarimiz va qadrdonlarimiz bo'lgani boisidan uyda serob har doim ichaman va o'rganib ham qoldim. Kimdir boshqa ichimliklarga o'rganib qoladi, biz Mumtoz choylariga o'rganib qoldik. Nomi yoqadi menga. Nomi yoqadi. Endi klassikoni eslatadigan Mumtoz choylari. Demak, 2021-2022-yilgi mavsumning negativ tomonlariga ketdik. Italiya terma jamoasi yil armoni nomini qo'lga kiritish uchun harchandiki urindi, harakat qildi va mavsumning oxirida mavsum klublar o'rtasidagi o'yinlar tugagandan keyin finalissimoda butunlay mana shu nominatsiya meriki deb turib Argentina terma jamoasi bilan kechgan uchrashuvda o'zining o'yinini ko'rsatdi. Hozirda Millatlar Ligasida jamoa yomon o'ynamayapti, yoshlarni tekshirib ko'ryapti. Yangi iqtidorlar Torino, Atalanta, Sassuolo bo'lib ketdi jamoalar. Lekin yaqinda jahon chempionati bo'lib o'tadi va ana shu jahon chempionatida skuadra zo'r ishtirok etmaydi. O'sha paytda bir alam qiladi, bir alam qiladi va bo'lib ham ikki marotaba qatorasiga jahon chempionatida qatnashmayotgan Italiya terma jamoasi o'rtada Yevropa chempioni bo'lgan. Buni faqat Italiya terma jamoasi eplay oladi. Biz Italiya terma jamoasini jahon chempionatlari jamoasi deb atar edik. Chunki Yevropada u kam chempion bo'lgan, jahonda esa 4 marta g'olibiyatni qo'lga kiritgan. Bu zo'r natija. Ya'ni terma jamoa ko'proq jahon chempionatlarida yaxshiroq o'yinni olishga guvoh bo'lganmiz. Hozir teskarisi bo'lib qolgan. Yevropa chempionatini yondirib tashladi. Biroz boshqacha futbol taqdim etdi. Haqiqiy biz bilgan Italiyaning futbolini ko'rmadik. Qaytanga zamonaviy futbol bilan omuqda bir futbolni ko'rdik. Ammo uzoq davom etgan saralash bahslarida jamoa oqsadi. Jamoa oqsashiga sabab bir qator futbolchilarning yo'qligi deb o'ylayman. Asosan chunki Italiya terma jamoasining hozirgi futboli aynan strukturaviy futbol bo'lganligi uchun, sistema futboli bo'lganligi uchun, o'sha sistemaning asosi bo'lgan futbolchilar agar maydonda harakat qilishmasa juda qiyin bo'ladi. Va bo'lib ham Italiya terma jamoasining shu paytgacha eng zo'r nomdor chizig'i bo'lgan himoya chizig'idagi futbolchilar qarib qolishdi azizlar. Leo Messi orqa masyasiga o'girilib 2-3 ta futbolchini dog'da qoldirayotgan paytda bu Italiya terma jamoasi hech qachon bunaqa xatolarga yo'l qo'ymasa deb o'yladim. Chunki ayni shu Messi kuchga to'lgan paytlari Juventus bilan kechgan uchrashuvda esimda bor 2017-yilda o'sha mashhur 6-1ni qayd etgandan keyin 2 ta uchrashuvda 180 daqiqa davomida Juventus darvozasiga gol topa olmagan, birorta gol ura olmagan, birinchi uchrashuvda 0-3 hisob yutqazgan, ikkinchisida beton himoyadan Neymar, Messi va boshqalar o'ta olmagan. Esimda o'sha. Mana shu yoshi nisbatan o'sha davrga qaraganda o'tgan futbolchi qariya futbolchilarni dog'da qoldirayotganini ko'rib, dedim. Bu Italiya terma jamoasining yuzi bo'lgan himoya qo'rg'onlari qani dedim. Italiya terma jamoasi yil armoni jahon chempionati yaqinlashgani sayin bu terma jamoa
mundialda qatnasha olmayotgani odamga baribir ta'sir o'tkazadi. 18-yilgi mundialda baribir Rossiya shil maydonlarida Italiya yetmagan edi. Yana Italiya yetmaydi. Bilmadim bu yoqqa qanaqa bo'ladi, lekin hozircha yil armoni aynan squadra zo'ri. Yil afsusi nominatsiyasida Chelsea jamoasining atrofida bo'lgan voqealar o'rin oldi. Chelsea Chempionlar Ligasi sohibi bo'ldi va jamoa inqiroz emas deyu Tuchel kelishidan oldin, lekin nisbatan 4-5 jamoaga aylanib borayotgan edi Angliya Premier Ligasi va Tuchel kelib turib qisqa muddat ichida jamoani butunlay boshqa darajaga olib chiqdi. Chempionlar Ligasi sohibi bo'ldi. Chempionlar Ligasi yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Bu yil Conte yoki Xavi qilgan ishlarni amalga oshirdi, kattarog'ini qilib berdi, chunki Chempionlar Ligasi favoriti bo'lmagan holda London jamoasi muvaffaqiyatga erishdi. Keyingi yil ko'ramiz endi bu Chelsea'ni nima bo'lar ekan. Manchester City hamda Liverpool gegemonligiga nahotki nuqta qo'ysa deb turganimizda yaxshi boshladi mavsumni. 2-3 xatolar kuzatildi. Birinchi xato albatta Lukaku'ning jamoaga olib kelingani. Lukaku yomon futbolchi emas, lekin jihatlari juda cheklangan futbolchi va u agarda jamoaning yetakchisi bo'lmasa, butun jamoa unga o'ynamasa, jamoa uning atrofida qurilmasa, undan foyda chiqmaydi. Undan zarar kelib chiqadi. Chunki biz Manchester Unitedda ham oldin Chelsea'da o'ynagan paytda ham xuddi shunaqa Lukaku'ni ko'rganmiz. Jamoa unga o'ynamagan, u jamoaga qo'shilib ketishga qiynalgan. Endi shunaqa futbolchi Interda Conte janobi oliylari ko'rsatib berdi. Lukaku'ga qurilgan jamoa qanday kuchli bo'lishini. Yo unisi yo bunisida Lukaku Chelsea'ga kelayotgan paytda jamoa aynan bir futbolchiga tayanmagan, strukturaviy har bir futbolchi hali nemischa futbol namoyish etadigan darajaga chiqib ulgurgan edi. Hujumchisi sof, hujumchisi yo'q bo'lib ham juda ko'plab gollar urayotgan edi. City'ning boshqacharoq varianti edi. Keldi va juda ko'p o'yinlarda Lukaku'ning xalaqit bergandachi, birinchi uchrashuvda Arsenal bilan zo'r o'ynadi. Gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Chunki Arsenal hali tayyor emasdi. Lukaku'ga qarshilik ko'rsatish hali ishlab chiqilmagan edi. Lekin keyin ko'rdik-ku, Lukaku maydonga tushgan o'yinlarda Chelsea cheklandi. Juda ko'p masalada cheklandi. Hattoki, masalan, kreativ futbolchilar, to'psiz zo'r o'ynaydigan futbolchilar ham zaxiradan maydonga tushib, Lukaku bor paytda yengilroq varianti Lukaku'ga to'pni uzatish va u hal qilib beradi deb o'ynab ketishdi. Ya'ni Tuchel'dek rang-barang futbol ko'rsatadigan mutaxassisni Lukaku chegaralab qo'ydi. Intervyusi haqida gapirmayman. Intervyu endi ichki muhitni ko'rsatib berdi. Ichki muhitni ham buzib yubordi. Va mana shular davom etayotgan paytda Chelsea ochkolar yo'qotib, ikkilikdan uzoqlashib ketdi. Chempionlik uchun kurasha olmasligi ma'lum bo'ldi. O'zi ketyapti. Va mana bu Ukraina hamda Rossiya o'rtasidagi nizo oqibatida Roman Abramovich va uning jamoasi klubni tark etishga to'g'ri keldi. Bu endi 3-chi zarba. Bu katta zarba bo'ldi, sababi Abramovich erasi deb ataladi. Abramovich futbol inqilobchisi, futbolga hozirgi shayxlar ta'sir o'tkazyapti. Mana shuning birinchi debochasini aynan Roman Abramovichda ko'rganmiz. Roman Abramovichning boshqaruvi asosida jamoa butunlay boshqa darajaga ham chiqdi. Shu bilan birgalikda uslub paydo bo'ldi boshqaruvda. Granovskiy kelib turib, har yili murabbiy almashsa ham jamoaning o'yin uslubi saqlanib qoldi. Ya'ni shunaqa jamoa ham kerak edi jahon futboliga va bu klub ora-orada Chempionlar Ligasi hamda APLni yengib turdi. Ya'ni muxlislari xotirjam edi. Baribir jamoa 2-3 yildan keyin porlab chiqadi degan xotirjamlik bor edi. Manchester United yoki boshqa top klublar bali natijani sog'inib qolishgan bir paytda Arsenalni olamizmi? Chelsea'ning har 3 yilda nimadir ko'rsatib turishi albatta Roman Abramovichning mehnatlari evaziga kechayotgan edi. Mana shu katta shaxs ketdi. Perez birinchi saylangandan keyin Galacticosni qurib ketganda qanchalik inqiroz kuzatilgan bo'lsa, Chelsea'da ham bu narsa boshlanish arafasida turdi. Bilmadim endi hozir adekvat deyishyapti rahbariyatni. Ammo baribir Abramovichdagi bo'lmaydi-da. Jamoa endi necha yil bo'ldi? 17-18 yildan beri va bo'lib ham undan oldingi davri o'rtamiyona jamoa bo'lgan mana bu kollektiv
juda bir insonga bog'lanib qolgan edi. Uning boshqaruviga bog'lanib qolgan edi. Kelgan futbolchilar shuning asosida to'plangan edilar. Shuning uchun endigi Chelsea umuman boshqacha bo'ladi va boshqa yo'ldan ketadi va Chelsea'ni o'sha qadriyatlari asosida yaxshi ko'rganlar ham ikkilanib qolishadi. Xuddi Squadra Azzurra-da Italiya terma jamoasining Yevropa chempioni bo'lganini ko'rgan yoshi kattalar biz ko'rgan futboldagi yutmadi-da deb qo'yishdi. Ya'ni baribir o'rganib qolgan narsasi bo'yicha ketadi odam. Shu boisdan Chelsea'ga bu 3-chi zarba bo'ldi, 4-chi zarba esa Tuchelning o'sha turmush o'rtog'i bilan ajrashishi. Bosh murabbiy jamoaga javobgar. O'zi shuncha bosim bo'lib turibdi, shuncha voqealar bo'lib turibdi. Bu Lukaku'ning ortiqcha gaplari, rahbariyatning ketishi, futbolchilarni shartnomani imzolamasligi, banklar muzlatilganligi, pullar muzlatib qo'yilganligi, juda ko'p futbolchilar mana shuning oqibatida ketyapti. Rudigermi, Aspilikuetami, Kristensenmi, hammasi mana shundan keyin boshlandi baribir. Shartnoma imzolayman, imzolamayman deb turib narxini oshirib turgan paytda birdan Chelsea'dagi kelajak haligi tuman ostida qolgandan keyin futbolchilar darhol yo'nalishni o'zgartirishadi. Bunaqa payt futbolchilar ketishadi. Bu narsa Tuchelga o'zi shunda ham ta'sir o'tkazayotganda oilasidagi beqarorlik oxirgi nuqta bo'ldi. Va Chelsea 3-chi o'rin bilan mavsumni yakunladi. Aslida esa haligi taqdir ilohiy deymizmi? Boshida 3 raqamini ifoda etadigan xomi bilan shartnoma imzolamaslik kerak edi. Hamma joy 3-chi bo'lib ketdi. Shuning uchun yil afsusida afsuski Chelsea jamoasi. Har xil klublarga qarab chiqdi. Misol uchun Levante'ning ajoyib o'yin ko'rsatganiyu, lekin liga bilan xayrlashgani keyin Borussiya Dortmund jamoasining XG'da juda ko'p qo'l kiritmagan natija. Ko'p bunaqa jamoalarni topsa bo'ladi albatta. Atletico Madridni aytsak bo'ladi. Atletico Madrid shuncha transferlarni amalga oshirdi, lekin jamoa Chempionlar Ligasidan nursiz holda chiqib ketdi va chempion holida qatnashgan mavsumida zo'r bazo'r to'rtlikka kirdi. Oxirida kirdi. Chempionlik uchun kurashmadi. Chempionlik uchun Sevilla kurashdi. Chempionlik uchun oxiriga kelib turib Barcelona ham kurashmoqchi bo'ldi. Lekin boshidan boshlab Atletico Madrid ham shahariga bu poygada yutqazib qo'ygan edi. Bularni olmadim chunki ikki jamoa haddan tashqari o'sha mavsumning oxirida kutilgan natijadan boshqa yo'nalishga ketib qolishdi. Bu Arsenal hamda Napoli jamoalari. Napoli mavsumni fenomenal boshladi. Italiya A seriyasi g'olibligi uchun da'vogar sifatida ko'rildi. Chunki yangi murabbiy Spalletti jamoaga bir oldingi murabbiylar bera olmagan jihatlarni taqdim etgandik va hujum chizig'ida Asimhen paydo bo'ldi. Ajoyib futbolchi, iste'dodli futbolchi, zo'r gollar uradigan futbolchi. Ko'plab gollarni kiritdi, ochkolarni qo'lga kiritdi. Lekin Napoli'ni agar raqamlarga qaraydigan bo'lsak, juda ko'p o'yinlarda, yutuqli o'yinlarda hattoki durang natija qayd eta olmagani mag'lubiyatga uchraganini ko'ramiz. Va Asimhenning mavsumning o'rtasida jarohat olib turib 10taga yaqin turni o'tkazib yuborganligi Neapollik futbolchilarining ko'pchilik o'yinlarga ta'sir o'tkazdi. Napoli bu yili Milan jamoalari o'rtasidagi kurashga aralashishga haqli jamoa edi. Oxirigacha ham shunday bordi, ammo ko'rdingiz, muvaffaqiyatga erisha olmadi. Lekin men oldingi chiqishlarda bir marta aytganman, Spalletti bilan Napoli chempionligini qo'lga kiritganda Sarri uchun adolatsizlik bo'lardi. Sarrining Napoli esa go'zal va jozibali edi. Chempion bo'lsa Napoli o'shanda chempion bo'lish kerak edi. Diego Armando Maradonadan keyingi haqli avlod edi. Lekin Insigne, Mertens va bir qator iste'dodli futbolchilar Neapoldan chempionsiz holda ketadigan bo'lishdi. Shuning uchun ba'zilari okean ortiga ravona bo'lishyapti. Arsenal esa Chempionlar Ligasi yo'llanmasidan mahrum bo'lgan payti bilmadim Arteta'ning qalbidan nimalar o'tdi. Juda alam qiladi-da. Suvning oldiga olib borib, jamoasini suv ichirmasdan qaytarib olib kelyapti. Mavsumning avvalida jamoa qatoriga 3-ta uchrashuvni yutqazib 19-chi o'rinda borayotganda, 4-chi turda 20-chi o'rinda borayotgan Norwich bilan 19-chi o'rin uchun kurashayotgan klub o'sha payti sochmana shu natijaga rozi bo'lardi. Stalyan muxlisi rozi bo'lardi, chunki 5-o'rin yomon emas, Yevropa ligasi
O'tgan mavsum hech qanaqa Yevrokuboklarda ishtirok etmagan klub. Nimasi yomon deysiz? Chunki progress bo'lar ekanda deb xursand bo'lishardi. Lekin umuman shu 4-chi o'rin uchun deyarli bir raqobatchisi yo'q holda borib Tottenham bilan kechgan uchrashuvda yutqazib qo'yishi natijasida bu yo'g'iga ishdan chiqib qolganligi muxlislarga alam qildi. Mana shunisi qattiq zarba bo'ldi. Biz aytamiz, El Clasico'da qoldilar. Hamma tomosha qilib ikkiga bo'linib yurgan paytlari El Clasico keyingi o'yinlarga ham ta'sir o'tkazadi deganmiz. Haqiqatan ham ta'sir o'tkazgan. Jamoaga qattiq ruhiy zarba berardi, yutqazib qo'ygan jamoaga va keyingi o'yinlarda ochkolar yo'qotishardi ular. Xuddi shunaqa voqea Shimoliy London derbisida sodir bo'ldi. Va bu Conte hamda Arteta o'rtasidagi kurash ekanligidan kelib chiqsak, murabbiylarning xarakteri katta sahnaga chiqdi. Conte baribir kattaroq murabbiy ekanligini ko'rsatib berdi. O'zi pastda keldi. O'ta pastda kelib turib, jamoani mavsumning o'rtasida olib turib, 4-talikka olib kirishi fantastika deb turganimizda oldingi videoda hikoya qilganmiz Conte haqida. Aynan mana shu derbida Arsenalni hamma tomonlama mag'lub etganligi, ruhiy tomondan zarba berganligi keyingi o'yinlarga ta'sir o'tkazdi va Arsenal hattoki bir ochkolik farqni ham saqlab qola olmadi. Shuning uchun London jamoasi klublar o'rtasidagi eng omadsiz jamoalardan biri sifatida qayd etilyapti. Lekin yangi mavsumda agar jamoa Yevropa ligasida muvaffaqiyatliroq qatnashadigan bo'lsa, balkim mana shu mavsum sodir bo'lgan voqealar jamoaning foydasiga xizmat qilgan bo'lar. Hozircha esa biz Napoli bilan ikki jamoani qayd etamiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Klublar o'rtasidagi yil qulashi PSG hamda Manchester United klublari. Ikkalasi ham turlicha qulash. PSG'ni oladigan bo'lsak, Parij jamoasi milliy chempionatda g'olib bo'ldi. Milliy chempionatda g'olib bo'lishi uning uchun hech qanaqa yutuq emas. Hattoki bundan oldingi mavsumda klub, masalan, PSG Chempionlar Ligasining finaliga chiqqan mavsumni aytayapman. Keyingisida Lille'ga chempionatni yutqazib qo'yganda parijlik muxlislar unchalik xafa bo'lishmagan. Lille'ni qaytadan e'tirof etishgan, gapsiz bo'lishi mumkin emas. Mana shu mavsumda yorib tashladinglar deyishgan. Lekin klub Chempionlar Ligasi nimchorak finalda to'xtasa, bu juda og'riqli bo'ladi. Endi chempionlik ham tatimaydi. Bu natijasini tarkibida Sergio Ramos, Neymar, Messi hamda Mbappe singari, Di Maria singari katta futbolchilar bilan qayd etsa, yanada alam qiladi. Ya'ni bu futbolchilarni PSG rahbariyati Xelaifi va boshqalar olib kelishidan maqsad albatta Chempionlar Ligasi. Chempionlar Ligasida ular qanday yutqazishdi. Mana shu tomondan ham jamoa qattiq quladi deb ayta olamiz. Juda ko'pchilik ishdan ketdi. Ishdan ketish asnosida oxirida Mbappe sal qoldi Realga o'tib ketishiga va Kylianni olib qolish uchun Xelaifi biror bir futbolchiga berilmagan imkoniyatlarni berib olib qoldi. Bu haqiqiy qulash. Parij jamoasi, masalan, City bilan solishtiradigan bo'lsak, Angliya Premier Ligasini katta janglar asosida yenggan Manchester City xuddi shu jamoaga Realga yutqazgan bo'lsa ham, so'nggi daqiqalarda alamliroq yutqazgan bo'lsa ham, mavsumni ko'tarinki kayfiyat bilan yakunladi. PSG esa unday tugatmadi. PSG'ni hozirgi kunda eng ko'p memlarda ko'rishimiz mumkin. Jamoani shuncha mablag'i bilan sotib olgan shayxlar birorta bir tuzukroq Yevrokubokni boshlari uzra ko'tarmayotganini ko'rib turib, ich-ichlaridan sarflayotgan pullarga achinayotgan bo'lishsa kerak. Qatardagi musobaqa tugagandan keyin PSG xuddi shu holatda mavjud bo'ladimi yoki yo'qmi hali bilmayman. Manchester Unitedda esa boshqacharoq qulash. Jamoa natijasi juda yomon. 6-chi o'rinni Brightonning sharofati bilan qo'lga kiritdi. Oxirida o'zi ham yutqazib turibdi raqibiga Crystal Palace kedi, tashmasam. Bu tomonda Brighton West Hamni mag'lub etdi. Natijada United 6-chi o'rin bilan yakunladi mavsumni. 57 ta gol urdi, 57 ta gol o'tkazdi. Tarkibida Cristiano Ronaldo bor. Qizig'i, hozir shu klublar ichidagi qulash deb tan olingan jamoalar tarkibida so'nggi yillarda 6 to'pni bir-biridan tinimsiz olib qo'yayotgan mega yulduzlar ishtirok etishyapti. Ronaldo hamda Messining klublari
Doğru, bu yerde biz kupa aytib kelganmiz. Manchester United'da noto'g'ri ishlar ketma-ketiga amalga oshirilganining meyvasini ko'rdik. Manchester United muxlislari juda yaxshi bilishadi. Ferguson ketganidan boshlangan. O'zi Ferguson juda uzoq o'tirib qo'yganligi menimcha birinchi xatosi bo'lsa kerak baribir. United muxlislari mening fikrimga qo'shilishmas, lekin bu baribir uzoq bir odam taxtda o'tirib qolsa keyingi boshqaruvga juda og'ir bo'ladi. Og'ir bo'lishini ko'rdik. Kimlar kelib ketmadi, lekin ular tuzata olishmadi va endi tuzatdim degan, nisbatan tuzatdim degan Solskjaerni Cristiano Ronaldo bilan mukofotlashyapti. Dunyodagi istalgan murabbiyga Ronaldodek futbolchi tarkibiga kelib qo'shilsa xursand bo'ladi, chunki gollar tayyor bo'ladi, lekin jamoaviy o'yinda endi qurilayotgan struktura buzilib ketadi. Buzilib ketdi va natijada Solskjaer iste'fo berdi. Boshqa iloji qolmadi. Ko'rasizmi? Qiyin holat. Buning yechimini hali jahon futbolida hech kim topa olmadi, topa olmasa ham kerak. Topurar, dünyada en çok gol uğradığın futbolcunu cemoyunca alıp geliyorsan, Juventus'da ham bu narsa kuzatıldı ve bu yerde ham kuzatılıyordu. Bir narsa deyip olmayan. Ve devamı da hatanı üstüce yana bir zor hata kılığımız deyip durup, Lokomotiv'den ketken mi, keteyotken mi, bir payette içti mi, düşünürsünüz. Üçte içti hem olup kaldı. Gelip durup, saldan keyin Avstriya terma cemoyunca bosh murabbiy bo'lganini ham e'loni chiqib ketdi. Umuman Rangnick kelib turib, to'g'ri, Manchester Unitedning illatli tomonlarini ochib berdi, ya'ni isitmalarini qaynatib chiqarib berdi. Bunga qo'shilaman. Lekin mavsum boy berildi. Mavsum nursiz o'tdi va Chempionlar Ligasi yo'llanmasidan jamoa mahrum bo'ldi. Va oxiri Ten Hag olib kelinyapti. Ten Hag aslida yaxshi variant, biror bir jamoaga bunaqa mutaxassis, bunaqa haligi aniq imzosi bor mutaxassis kelsa xursand bo'lamiz mavsumdan oldin. Lekin agarda u ham muvaffaqiyatsizlikka uchraydigan bo'lsa, keyinchalik xato ketidan yana bir xato deb aytishga majbur bo'lamiz. Chunki jamoa o'zining uslubidan, yo'nalishidan voz kechayotganligini ko'rsatyapti mana shu qarori bilan. Va bu Cristiano Ronaldo bilan davom etishi kerak. Yana kutamiz. Manchester United qulayotgan nuqtasidan yo yana pastni topa oladi yoki nihoyat chiqadi. Buyuk jamoa, katta jamoa, lekin so'nggi yillarda qilayotgan ishlari bilan mana shunday meyvalarni muxlislariga ulashyapti. Yil negativi Bavariya management. Hayron bo'layotgandirsiz. Jamoa Chempionlar Ligasidagi yutqizig'iga aloqasi yo'q bu gaplarda. Umuman balki oxirgi payt Bavariyaning ichidan chiqayotgan gaplar meni hayratlantiryapti. Vaholanki Bavariyani eng shu transferlarni ham shunday hali nuqtasiga urib turib, o'sha kuni e'lon qiladigan jamoa bo'lib shakllanib qolgan, eng toza ishlaydigan, hisob kitobi to'g'ri futbolchilarni Bundesligadan deyarli tekinga oladigan, keyin yulduzga aylantiradigan har doim Bavariya namunali jamoa sifatida shakllanib kelgan, shunday desam to'g'ri bo'ladi. Va birdaniga mana shu yil shuncha gap so'z. Flikni ketkazgani o'zi bir qiziq holat. Keyin Nagelsmannni mayli olib keldi, yosh iste'dodli mutaxassis, xuddi Ten Hag kabi istalgan jamoaga kelsa Nagelsmann bir narsa qiladi deymiz. Va Salihamidjichning mana shu oxirgi yillarda olib borayotgan ishlari ko'p gaplar chiqishni boshladi Bavariyaning ichkarisida. Xali bo'ladi-yu, mahallada bir oilani bilasiz, 27 yildan beri baxtli yashab kelgan, eng namunali haligi xonadon sifatida uydagilarga ham aytib kelgansiz va birdan ichkaridan qozon tovoqining hali tarilkalarining ovozi chiqishini eshitib qolsangiz, yoqingizni ushlaysiz. Sizda kimdan shulardan chiqmaydi deb o'ylagan ekanman deysiz. Lekin keyin ichkariga sekin-sekin bola chaqalar chiqib turib, nima bo'lyapti uyda desa, 3-4 yillik gaplarni gapirsa boshingizni ushlab qolasiz. Bavariyada shunaqa voqealar bo'lyapti azizlar. Chunki Lewandowski ushbu klubga Borussiyadan tekinga o'tgan. Boshqa futbolchilar kabi. Va u hozir uzilolmayapti jamoadan. Balki videoni tayyorlab, montaj qilib uzatayotgan paytim qaysidir jamoaga o'tgan ham bo'lar. Lekin Lewandowski yangi futbolchilarga Bavariyaga o'tmaslikni targ'ib qilayotganini ko'rib, ochig'i ajablanyapman. Shu Bavariyami deb yuboryapman. Lewandowski bilan aloqalarini uzolmayapti.
bir tomondan Lewandowski'ni ham to'g'ri tushunaman. Bir paytlar senga tekinga o'tganman, qo'yib yubor endi boshqa tomonga deyapti. Ammo Bavariya oxirida ham shu futbolchidan oxirgi suvini ham siqib tortib ichib olmoqchi dedik. Chunki hozir agar ayni daqiqalarda sotadigan bo'lsa, 30-40 millionlarga sotishi mumkin Lewandowski'ni. O'shani talab qilyapti-da. O'sha kelib chiqishidan agar tahlil qiladigan bo'lsa, Lewandowski'ni tekinga ketkazsa bo'ladi. Bo'ladi. Xuddi Messi'ni Barcelona ketkazgani. Chunki Lewandowski birinchidan jamoaga umuman hech qanday bir summaga tushmagan va juda katta futbol taqdim etdi. Juda katta natijalar taqdim etdi. Oltin to'p qo'lga kiritadigan darajaga chiqdi mana shu klubda. To'g'ri, Bavariyaning ham xizmati ham bor. Gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Lekin Bavariya baribir o'sha futbolchini boshida Borussiyadan qanday olib kelganini biladi. Xuddi shunday ketkazsa bir joyi kam bo'lib qolmasdi. Sarixamich mana shunday ishlar qilyapti va ichkaridagi gap-so'zlardan xulosa qilyapman. Juda ko'p shartnomalar g'alati hal bo'layotgani, Gnabrini Realga o'tmoqchi bo'lgani mayli. Hay, Mbappe aytib kelgan yoshligidan men Real orzuimdagi jamoa deb kelgan. Lekin Gnabri intervyusida Madridga borsang, birinchi bo'lib qiladigan ishing nima desa, men umuman samolyotni Santiago Bernabeu'ga tushishini istardim. Birinchi Madriddan oldin Santiago Bernabeu'ni ko'rardim, deyapti-da. Endi futbolchilar mana shunaqa gap gapirishyapti. Bu Bavariyada bo'lyapti. Lekin Sadio Mane'ning Bavariyaga o'tayotgani sal bo'lsa ham minuslarni yopadi. Lekin baribir Bavariyadan bu narsani kutmaganligimiz uchun yil negativ nominatsiyasida ushbu klubni birinchi o'ringa qo'ydim. Balkim to'g'rilanib ketar va keyingi yil biroz hazillashgan bo'lib chiqishar. Kim biladi deysiz. Yil qayg'usi nominatsiyasida Juventus jamoasi birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Chunki jamoa biror bir sovrinsiz mavsumni yakunlayapti. Bunaqasi yaqin orada bo'lmagan edi. Italiya A seriyasida 4-chi o'rin Juventus uchun sharafli natija emas. Juventus muxlislari ushbu mavsumni nima uchun qayg'uli hisoblashyapti? Birinchidan Italiya terma jamoasining mana bu natijalari. Va Allegri jamoaga kelib ham, agar Allegri kelmaganda 4-chi o'rin ham yo'q edi. Shakllantira olmagani. O'sha payt Juventusdan Ronaldo ketib qolganligi. Ronaldo ketib turib, misol uchun keyinchalik Solskjaer iste'foga chiqqan bo'lishi mumkin. Bu tomonda Allegri Ronaldo'ga baribir nisbatan ishonib kelganligi, ba'zilar aytishadi, yo'q, Ronaldo'ning ketishiga aynan Allegri sababchi deb. Lekin sal oldin keladi-da unaqada. Misol uchun Cristiano Ronaldo kerak emas, men yoshlardan va butunlay boshqacha futbol qurmoqchiman degan odam mavsum boshlanishi arafasida kelmaydi jamoaga. Mavsum boshlanishi arafasida kelgan mutaxassis Cristiano'ga ishonadi. Uning galiadorligiga ishonadi. Mayli primitiv yo'llar bilan bo'lsa ham natija qayd etadi deydi-da, yuradi. Lekin u keldi, Ronaldo ketdi va oxirigacha mavsumning oxirigacha Juventus o'ziga kela olmadi. Garchi Italiya A seriyasidagi eng katta transferni amalga oshirgan bo'lsa ham. Juda nursiz, juda nursiz. Villarreal bilan kechgan uchrashuv butun o'yin davomida Juventusning ustunligi shuncha vaziyatlarni ko'kka sovurishi va 0-3 hisobida yutqazib, Ispaniyaning o'rta miyonasiga keyingi bosqich yo'llanmasin shunday hadya qilishi. Bu bundan alamli narsa bo'lmaydi. Villarreal keyin Bavariyani mag'lub etdi. Dahshati. Endi Bavariya-ku o'yin tomonlama ko'rdik, Villarrealga yutqazishi to'g'ri. Villarreal o'sha o'yinda nima qilayotganini bildi, lekin undan oldin Juventus bilan kechgan uchrashuvda Villarreal aslini olganda umuman g'alabaga haqli emasdi. Zarbalar gol bo'lmadi. Ya'ni himoyachilar juda ko'p vaziyatlarda raqib futbolchilarni o'tkazib yuborishdi. Bavariya bilan esa tartibli o'ynadi, deyarli imkon bermadi masalan Lewandowski'ga. Mana shunaqa taqlid qilsak to'g'riroq bo'lardi. Juventus Chempionlar Ligasi mana shunday boy berib turibdi va milliy chempionatda kubokni boy berdi. Sharmandali tarzda so'nggi daqiqalarda shundoq Interga topshirdi. Milan chempion bo'ldi. Yana nima kerak? Jamoani qulashiga va keyingi yil progressi shaxsan men uchun ko'rinmayapti. Va keyingi yillar uchun mana shu mavsum juda ko'p eslanadi Juventus muxlislari tomonidan. Chunki o'tgan yili bir tasodif bo'ldi. Mayli endi Inter 2 yildan beri kurashadi va Inter bosh murabbiyi Conte bu Juventusdan chiqqan, Juventusni sirlarini biladi va u yerda
juda ko'p murabbiylar almashdi, struktura ozgina o'zgardi. Ha, endi bir bo'ldi-da deyishgandir. Lekin keyingisida Milan xotirjam chempionligini qo'lga kiritganda va Juventus bilan o'zaro o'yinlarda yutqazmaganida biz bildikki, keyingi yillar endi Milan shahri jamoalari o'zlariga bo'lgan ishonchni tiklab olishdi. Endi bu yo'lga rostdan ham Juventusga qiyin bo'ladi. Juventus faqatgina transferlarni quturib qolmaydi, balki gegemonligini yana o'rnatish uchun butunlay bir zamonaviy futbol taqdim etishi talab etiladi. Buni esa Juventus amalga oshirishga tayyormi yoki yo'qmi, shaxsan men bilmayman. Allegri'de ko'rmayapman. Va Juventus boshqa tomonlarga yuradigan bo'lsa, Sarri'ni olib kelgani kabi yana muammolar girdobiga tushib qolishi mumkin. Shuning uchun mana shu yilgi muvaffaqiyatsizlik Milanning 11-yilda boshlagan inqiroziga o'xshab ketyapti. Ko'ramiz. Endi futbolchilarga o'tamiz va futbolchilardagi eng omadsiz ikki futbolchi bu Liverpool jamoasi vakillari ekani ma'lum bo'ladi. Bu Muhammad Salah hamda Robertson. Andrew Robertson. Liverpool bilan bog'liq jihati ham bor, chunki Liverpool 4 ta frontda kurashib, eng zaif kuboklarni oldi-da. O'tgan videoda ham aytgan edim, Liverpool muxlislariga 4 ta kubokni qo'lga kirita olmaysizlar, shundan ikkitasini tanlanglar deysa, APL bilan Chempionlar Ligasini tanlashardi degandim. Bu futbolchilar ham shuni tanlashardi, turgan gap. Va Liverpooldagi omadsizligi yetmaganidek, terma jamoalarda ham ular maksimum omadsizlikka yetib borishdi. Robinson 10 kunning ichida ham APL Chempionligidan, ham Chempionlar Ligasi kubogidan ham jahon chempionati yo'llanmasidan mahrum bo'ldi. Shunchalik ham bo'ladi. Shotlandiya terma jamoasi Ukrainaga imkoniyatni boy bergandi, maydonda Andrew Robertson harakat qilgan edi. Muhammad Salahni bilasiz. Salah oltin to'p uchun kurashadigan mavqega chiqib bordi. Mavsumning avvalida. Voy voy voy, fenomenal bo'lib ketdi. To'puralar bahsida oldinga chiqib ketdi hammadan. City urgan gollari, Chempionlar Ligasida kiritayotgan gollari va paralel yil boshlangan payti, mana bu 2022-yil boshlangan payti terma jamoasi bilan ham yaxshi natijalar qayd etishni boshladi. Ya'ni uning terma jamoasi juda himoyaviy o'yin ko'rsatsa ham, Keyrush boshchiligida finalga chiqdi. Finalda esa ularni Sadio Mane va Senegal kutib turardi. Senegal mag'lubiyat. Mayli, bu mag'lubiyatiga chidasa bo'lar. Keyin jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritish uchun Afrikada juftliklar shakllanadi, qura tashlanadi. Yana Senegalga tushdi va yana Senegal terma jamoasi penaltilar seriyasida mag'lubiyati. Oldingi penaltilar seriyasi Muhammad Salah penaltigacha navbati yetib bormagan edi, oxirgi nuqtagacha, ungacha Senegal hal qilgan edi. Bu safar esa azrlar tushirilgan holda shu penaltidan unumli foydalana olmadi. Omad bir ketsa shunchalik ketadi. Jahon chempionatidan mahrum bo'lyapti, Afrika kubogini boy beryapti va Liverpooldagi oxirgi ikkita titul. O'yindan kelib chiqadigan bo'lsak, Muhammad Salah dunyoning eng yaxshi futbolchilaridan biri sifatida namoyon bo'ldi. Shubhasiz, o'zini individual olib qolayotgan bo'lsak, Salah bu natijalarga loyiq emas. Salah kattarog'iga loyiq edi. Lekin nachora, balkim qismat keyingi yil mana shularning to'lovini qaytarib berar, ko'ramiz. Oxirgi nominatsiya yil dovduri deb ataladi. Bu nominatsiyada Inter futbolchilari, Interning ikkinchi darvozaboni Radu hamda Interning asosiy futbolchisi Hakan Çalhanoğlu. Çalhanoğlu'dan boshlaydigan bo'lsak, u Interga chempionlik uchun o'tdi. Ko'rdi, Milan bilan hech narsa qila olmayapman dedi va o'tgan yilgi chempion safiga o'taman dedi. Shaharning nargi jamoasiga o'tib ketdi. Va mavsum tugaganda qarasa, shaharning bu jamoasi u tark etgan jamoa g'oliblikni qo'lga kiritdi. Va tinimsiz Milan muxlislari Çalhanoğlu'nu qo'shtirnoq ichida e'tirof etishdi. Zlatandek iqtidorli futbolchi, jamoaning rahbari desak ham bo'ladi. Çalhanoğlu'ga salom aytib qo'yinglar dedi. Hakon uchun dahshatli tugadi mavsum. Va Inter darvozaboni bir marta ishonch bildirilganda darvozaga turganida qovun tushirib, Interning potensial chempionligini yo'qqa chiqardi. Shundan keyin biz bildik, Milanning bu jamoasi g'alaba qozonar ekan deb.
Shuning uchun Inter muxlislari xafa bo'lishmaydi. Ularning ikki vakili mana shu nominatsiyada g'olib bo'lishmoqda. Mavsumning negativ tomonlari nazdimda shular. Agar sizda ham versiyalar bo'lsa, yana bir allam balo nominatsiyalar bo'lsa, izohlarda yozishingiz mumkin. Azizlar, xayrlashaman va keyingi videolarda mavsumning boshqa qirralarini ochishga harakat qilaman. Video oxirida tavsiya qilib qolaman, mumtoz choylardan iching. Ko'rishguncha.